И vaalaykum deng хотя бы. Сразу штраф ukamizga. Assalomu alaykum. 2 minut vaqtingiz. Aaaa! Bekomdan 5 ta savolga to'g'ri javob bering va ajoyib klaviatura va мышка ga ega chiqing. Yo'q, aylanib o'tish shart emas, aylanib ham boraveraman, farqi yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 2 minut vaqtingizni olsam maylimi? Mayli, hop. Sinab ko'ramiz bilimlaringizni. Всё. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarang, mana mikrofonni oling. O'zingizni tanishtiring. Bo'ldi, штраф. Сразу штраф ukamizga. Protsessorning asosiy vazifasi nima? A variant: fayllarni saqlash, B variant: hisob-kitob va buyruqlarni bajarish, C variant: tasvirni chiqarish, D variant: internetga ulash. B variant, наверное. B variant, конечно, to'g'ri. A variant. Xato javob. B variant. Bu javob to'g'ri. Hisob kitoblarni bajarish. To'ppa to'g'ri. Quyidagilardan qaysi biri ma'lumotlarni uzoq muddat saqlash uchun ishlatiladi? A variant RAM, B variant CPU, C variant SSD HDD, D variant GPU. C. To'ppa to'g'ri. GPU. SSD. SSD to'g'ri. SSD HDD. To'ppa to'g'ri. Kompyuter ichidagi barcha qismlarni bog'lab turuvchi asosiy plata nima deyiladi? A variant monitor, B variant ona plata, C variant printer, D variant klaviatura. Xo'p, A variant monitor va bu xato. Ona plata, ona plata. Ona plata to'ppa to'g'ri. Материнская плата. To'ppa to'g'ri. Ona plata. Ona plata to'ppa to'g'ri. Qaysi qurilma kompyuterda vaqtinchalik ma'lumotlarni saqlaydi? HDD A variant, B variant SSD, C variant RAM, D variant CPU. Demak, qarang. Вот, RAM. Xo'p, ketdi. To'ppa to'g'ri. RAM. Protsessor tezligi odatda qaysi birlikda o'lchanadi? A variant bayt, B variant gerts, C variant volt, D variant piksel. B variant. B variant gerts. To'ppa to'g'ri. Gerts. Gerts. To'ppa to'g'ri. Siz birinchi ikkita savolimizga xato javob berdingiz, o'shaning uchun sovg'asiz qolasiz. Ishtirokingiz uchun va qimmatli vaqtingizni ayamaganingiz uchun katta rahmat deymiz. Arzimaydi. Beshalasiga ham to'g'ri javob berdingiz. Ishtirok etganingiz uchun rahmat. Sizga kattakon. Obuna bo'linglar. Bekonga obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat sizga. Sovg'amiz studio. Tan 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 ta ta tan. От души. Yo'q.